Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli chorva havs obunachilari, simental buqi ishvozlari. Bugungi sana 22 sentyabr haftani juma kuni. Saidulayam juma hammamizga muborak bo'lsin. O'qiladigan juma namozimiz Alloh nazrida qabul bo'lsin. Mana o'rtoqlar, sotiladigan simental buqa Toshkent shahar Yunusobod tumani Shovga degan xonadonlaridan boshladik avzori. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima gal Shovga degan? Qani gapir aka. Alo. Necha oylik bu jonivor? Ikki yarim oylik bu qachoqdi. Aha. Bir 15 kun 20 kun sut bersa ham bo'ladi, bermasa ham bo'ladi. Yemga o'tib qolgan ekan. Bu va? Polni yemiyor, tozalari yemiyotganlarni ko'rsatamiz. Aha. 7.5 million so'raymiz, azgina kamroq, azgina o'tib beramiz. 7.5 million sizga beradigan joy bor. 8 million, 8.5 millionni chiqazmadi hozir. Hisob sari baraka. Nimani bo'lasiz bu avstriyski? Simental, ha, avstriyski. Bas mahallada oldi. O'zlar erkindan oldi avstriy sigirchi. Sigirchi bo'ladi, o'g'li xato qolsa. Sotgan bolasini sotamoqqa, o'shandan oldim. Onasi Onasi zo'r sut beryotgan sigir bolasi. Shunaqa, sutli sigir bolasi onasi. Orqalari ham baland tepada. Zotga yaraydi, agar mabodo qiziqqan ukalarimizga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanib 98lik kod bilan 077-57-57 raqamiga 88lik bilan 487-4-5 raqamiga qo'ng'iroq qilib dastavkalar qanaqa? Erkin postidan buyog'i barkat sentriga ko'prulisigacha dastavka tekin dastavkalari bor. Agar mabodo vohadagi akalarimizga ipodromgacha vodiydan bo'lsa qo'yluvgacha yoki bemalol dastavka beramiz, kelishsa bo'ldi. Shahar ichida mashatrotda bo'lsa tekin dastavka. Mashinalariga olib borib yetib beramiz. Mana. Ortib ketishadi yo'lingizni. Laklarni bossa gumburlatib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolasizlar. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa buqa zo'r. Orqalarini olib qo'yman, orqalari ham turib turchi, mana orqalarini. Bo'yini balaligi qancha chiqadi bo'ylisa? Shukadagi 90 chiqsa kerak, yo'q, chiqadimi? Mana maktabdan kelyapti hozir. Lekin bo'yini o'lchamaganmi? Bo'y o'lchamagan, lekin balangina. Dadim, orqalari ham turib turchi. Mana qaraman, hozir buni. Nima bo'lsa, qani yedirinchi? Mana hozir mana qorada jahonni uni bor, mana kepeng yarlashgan. Tumshug'i oq, kipriga oq. Yana nima yetmaydi? Original. Mana qara, tilini qara, mashalloh. Ana. Hozir yaqinlashtirib ko'rsatamiz o'rtog'ini. Bu yotibdi, ana. Qara, ishini qara. Chu, qurib ketyapti bu, agar borsa. Qiziqqan akalarimizga bemalol podilizatsiya qilib, qo'ng'iroqlar, ha? Bemalol. 88 deyman, 487-4-5 bilan 88 deyman, 657-57-57 raqamlarimizga hurmatli obunachilar. Telegramda bor, Telegramdan screenshot qilib rasmini tashlab bersanglar, narxini kelishamiz. Qulog'i raqamini olib qo'y. Odil. Qulog'i raqami 27 oxiri. Oxiri 27 mana. 27 69 27 degan. Bunaqa narsa ko'rmagan ekan, qarang, ishni jaromadi. Ishtaqalari zo'r, yeb ichishi yaxshi. Agar tashab qo'ysanglar, xudo xolasa 4-5 oylikda mana shu katta summa bo'ladi. Dastavkalar shahar ichida, hurmatli obunachilar, bepul. Vodiy vohalarga, mashinalargacha bepul. Faqat bir o'lan ipodromda turgan bo'ladi mashinasi. Boshqa bo'ladi, shartlagacha chiqarib beramiz. Kelish shart emas. Kelish shart emas. Shunday plastikarchi tashlaymiz. Buxoromi, Vodiymi farqi yo'q, ha? Bepul joyiga. Jo'natib olamiz, o'rtoqlar. Xudo xolasa mana. Like'dan ayani bosib qo'yib, ha, obuna bo'lmagan obuna bo'lib qolsanglar. O'rtoqlar. Zo'r orqasi begiz-begiz buzoq emas hozir. Orqalari ham zo'r. Orqasi ham chiroyli narsa ekan. Sog' salomat bo'linglar.